Yunusobod tumani Maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi 43-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 30-sentyabrdagi farmoni hamda Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining tegishli buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida metodik mahorat soati tashkil etildi. Ushbu metodik mahorat soatida pedagoglarning kasbiy rivojlanishini qo'llab-quvvatlash maqsadida bolalar bilan o'tkazilgan turli o'yin mashg'ulotlari va tarbiyaviy faoliyatlar namoyish etildi. Biz sizlar bilan kuni kecha O'zbekiston Respublikasida Vatan himoyachilar kunini nishonladik. To'g'rimi bolajonlar? Bolajonlar, siz yurtingizni yaxshi ko'rasizmi? O'zbekiston yurtimiz, go'zal yurtimiz haqida she'rlar bilasizlarmi? Kim aytib beradi? Ona vatan, dona vatan, hammamizga ona vatan. Quchog'ingda yayrab o'stim, yo'q birorta kamni ko'stim. Ona kabi bag'ring sochding, yuragimga sehring sochding. Marhamat Ominaxon. Dono, yo vatanga posbon, yo osmonda uchuvchi, yo dengizda suzuvchi, nima qilsanglar tilak, bariga o'qish kerak. Qadaminda o'chaqlar, liboslaring yarashar, ko'rganlar havas qilar, O'zbekistonni askarlar. Barakalla. Qadaminda o'chaqlar, liboslaring yarashar, ko'rganlar havas qilar, O'zbekiston askarlar. Barakalla. Bolajonlar, bizlar sizlar bilan sonlar haqida gaplashgandik avvalgi mashg'ulotimizda, to'g'rimi? Barakalla. Qaysi sanoq soni haqida gaplashgandik? 7. Barakalla. Yodingizga tushdimi? Xo'sh, qani o'ylab ko'ramiz. 7 dan keyin qaysi sanoq soni kelar ekan? Barakalla. 7 dan avvalchi? 6. Barakalla, uni ham to'g'ri topdinglar. Hozir bir sizlar bilan birgalikda sanoq sonlar ketma-ketligini taxlash o'yinini o'ynaymiz. Bu o'yinni biz sizlar bilan bir necha marotaba o'ynaganmiz. Tayyormisiz? Hozir menga yordamga bolajonlar chiqadi. 7 dan keyin keladigan sonlarni ketma-ketni taxlab berishadi. O'zingizlar meni qo'limdan olishinglar kerak. Xo'sh, nech keladi keyin? 8 dan keyin nech keladi? 9. Barakalla. Sanoq sonda adashish mumkinmi bolajonlar? Yo'q. Hech ham sanoq sonda adashmaymiz. 9 dan keyin nech keladi?